Prezident SHAVKAT MIRZIYOYEV xorijiy mutaxassislar ishtirokida ўзавтосаноат faoliyatini tubdan ўзгартириш борасида topshiriq berdi. Kompaniya tarkibidagi 23 ta korxona xususiylashtiriladi. O'zbekistonda avtomobil ishlab chiqarish istagini bildirgan barcha kompaniyalarga bir xil sharoit yaratilishi aytildi. Kuzatuvchilar so'nggi yangilik avtomobil importi bojlari tushmasligidan darak berishini aytmoqda. Shavkat Mirziyoyev yiliga 50-60 mingta hamyonbob avtomashina va elektromobillar ishlab chiqarish zarurligini ta'kidlagan. 13 yanvar kuni u lokalizatsiya darajasidan kelib chiqib avtomobil ishlab chiqaruvchilar uchun bir xil sharoit yaratishga ko'rsatma berdi. Prezidentning bu ko'rsatmalari avtomobil ishlab chiqarishda O'zbekistonda monopol bo'lgan UzAvtomotors faoliyatiga nisbatan tanqidlar ortib borayotgan bir vaqtda yuzaga chiqmoqda. Prezident matbuot xizmatining yozishicha, bugungi kunda bir qator kompaniyalar mamlakatda avtomobil ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish istagini bildirgan. Prezident xorijiy mutaxassislar ishtirokida UzAvtosanoat faoliyatini transformatsiya qilish, ya'ni tubdan o'zgartirish ofisini tashkil etish bo'yicha topshiriq bergan. Shuningdek, u avtomobil sozlik uchun zarur butlovchi qismlarni mahalliylashtirish masalasiga ham to'xtalgan. Hamyonbob texnikalar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, shu yil yakunigacha ularning lokalizatsiyasini 30%ga, kelgusi yilda esa kamida 45%ga yetkazish vazifasi qo'yildi, deyiladi rasmiy xabarda. Prezidentning bu topshiriqlarini O'zbekistondagi faollar monopoliyani qo'llab-quvvatlash sifatida qabul qildi. Biz shunchaki rastamoshkani ochishni so'ragan edik. Chuchvara atmen shekli deb yozdi UzAvtomotors monopoliyasining ashaddiy tanqidchisi troll.uz sahifasi. Monopoliya borasida keskin chiqishlari bilan tanilgan iqtisodchi Barnogul Sanoqulova prezident chiqishidan hafsalasi pir bo'lganini yashirmagan. Diqqat bilan eshitdim. Hech qanday yangi gap eshitmadim. O'zimizni o'zimiz aldash rejimida yashashda davom etarkanmiz demak, deydi u. Asosan iqtisodiy mavzularga ixtisoslashgan Telegramdagi Bakiro kanali monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi UzAvtomotors bilan kurashda yutqazganini yozdi. Kechagi yig'ilishda va undan keyin tomonlardan yangragan fikrlardan kelib chiqilsa, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi va UzAvtosanoat o'rtasidagi munozaralar 2020-yilda bo'lgani singari davom etmasligi ayonlashadi, deya fikr bildirgan Bakiro. U prezident chiqishidan avtomobillar importiga bojlar yuqoriligicha qolish, lokalizatsiya siyosati davom etishi, yashirin va ochiq imtiyozlar saqlanishi, lekin bu imtiyozlar boshqa barcha ishlab chiqaruvchilarga ham taalluqli bo'lishini anglaganini aytgan. Bloger avtosanoatdagi mahalliylashtirish aslida qimmatlashtirilgan import va mablag'larning o'zlashtirish piramidasi ekanini va bunga ko'z yumilayotganini ta'kidlagan. Prezident matbuot xizmati xabarida avtomobilsozlik tarmog'ining sanoatdagi ulushi 11% ni tashkil qilishi aytilgan. Biroq Bakiro kanali ushbu ko'rsatkichni savol ostiga olgan. Import tarkibini importyorlar qirqimida emas, balki tarmoqlar qirqimida e'lon qilinganida sanoatning 11% ni yaratayapti, deyilayotgan avtomobilsozlik aslida mamlakatga qanchaga tushayotgani ma'lum bo'lardi, deb yozdi u. Agar Hyundai, Kia, Vaz, Renault, Nissanlar ABC klasslardagi barcha avtomobillarni ishlab chiqarsa, men qarshi emasman. O'shanda boj to'lovlarining ham qizig'i qolmaydi, ammo bu 1 yoki 2 yilda bo'ladigan narsa emas, deydi Alisher Rajabov. O'tgan yilning mart oyida prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatda ishlab chiqarilayotgan mashinalar narxi oshirilganini tanqid qilgan edi. Mana ko'ryapsizlar, avtosanoatimiz rahbarlari mashinalar narxini oshirishga qaror qilgani odamlarning noroziligiga sabab bo'ldi. Bu iqtisodiy jihatdan kerakdir, lekin hozirgi sharoitda to'g'ri emas. Biz xalqqa yengillik yaratishimiz lozim, degan edi u o'shanda. Prezident Mirziyoyev o'zining dekabr oyida Oliy Majlisga murojaatida ham avtomobil sanoatida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish va korxonalarga keng sharoit yaratish orqali mamlakatda avtomashina ishlab chiqaruvchilar soni ko'paytirilishini ma'lum qilgan edi. O'tgan vaqt davomida O'zbek avtobozoriga Kia, Volkswagen, Skoda kabi yirik ishlab chiqaruvchilar kirib kela boshlagan.